Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari va kanalimiz mehmonlari. Mana kommentariyada bildirilgan fikr mulohazalardan kelib chiqqan holda biz Xonqiz qishlog'i yuqori qismidagi, ya'ni Xonqiz qishlog'i deyarli tugab, Simyon qishlog'iga ulanib ketadigan dashtlar tomondagi Ilhom akaning qurilish mollari bir savdo markazida turibmiz va bu joyda chiroyli bir avzor qilib qurilish mollari, materiallari, narxlarini chiqarish niyatimiz bor. Mana bu joyda mana dashtni o'yishib, mana xudo xolasa bu yerda ham nimadir tushadi. Bu tomonda metan, mana shaffof metan ishlayapti, ishlab turibdi. Xo'sh deganda, demak, preseplar 91 kodi bilan 327-80-90 raqamli telefon raqamiga telefon qilishlaring mumkin. Preseplar kimga zarur bo'ladigan bo'lsa, bochkalar bor ekan. Yana mabodo qish kirmasdan burun tom yopaman deganlar uchun mana qamishlar ham bor ekan. Do'kon o'ziga yarasha katta savdo markazi, katta hamda keng, bemalol katta mashinada ham kirib turib savdoni qilib kerakli mahsulotni olib, undan keyin bu tomondanmi yo'q o'zingiz kelgan tomondanmi qaytib chiqib ketish imkoniyati bor. Hozir ko'ramiz, ular agar ruxsat bersa birma-bir obzor qilib sekin mana qurilish materiallarini va qishga kerakli bo'lgan unaqa pechka, boshqa narsalar, mana polli taxtalar, shunga o'xshash narsalar sekin-sekin narxlari bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Bungacha faqat tomosha qilib turishingiz so'raymiz. Agar siz shu videoni ko'rib turib like bosmaydigan bo'lsangiz, demak bizning mehnatimizni qadrlamagan bo'lasiz. Albatta, sizlardan yaxshi munosabat, kommentariyada chiroyli izohlar va bundan keyingi kontentlarimiz, videolarimiz nimalar haqida bo'lishi kerakligi to'g'risida fikr mulohazalar. Bundan tashqari eng yaxshi munosabat bu like bosib yaqin insonlarga shu videoda ulash hisoblanadi. Mana bu joyga kassa shkili mana nimasi ham turibdi. Kalkulyator, yuksak kartonlar. Hozir hammasi narxini birma-bir so'rab-so'rab, surishtirib-surishtirib obzor qilib o'tamiz. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Sog'sizmi, tirimsiz? Aka, ko'pchilik muxlislarimiz iltimosiga ko'ra Xonqiz uz YouTube kanalidan keldik. Chi obzor qilib qo'ysang, narxni bo'lar, biz buni tanishtirib o'rasmiz. Sizmi edi aka? Ixtiyor aka. Ixtiyor aka. Xonqizdan Ixtiyor aka. Xo'p, bir boshdan boshlaymiz bo'lsa aka, sementlar narxini. Xo'p, hurmatli hamyurtlar, mana Ilhom akaning qurilish mollari markazida juda ham imkoniyat kuchli, ko'ryapsizlar, katta mashinada kirib turib bemalol xohlagan narsangizni olib nari tomondan chiqib ketishingiz mumkin. Sementlar nechi pul bo'layotgan ekan? Aka, sementlar 580 so'm bo'lyapti. Quvasoy deb yozdi, yangi zavod. Quvasoy 580 so'm. Zavoddan yangi chiqqan. 400 markali, 50 kilogram plus minus 1 kilogram. Yaxshi, juda ham. Tojiklarimiz aka bu. Bu Tojikistonning sementi. Nechi pul ekan aka? 740 so'm beryapmiz. 740 so'm ekan, hurmatli birodar. 500 markali ekan. 500 markali 740 so'm bo'lyapti ekan. Mana qurilish qilayotganlar uchun bunisi nima aka endi? Bu qirg'izimiz aka. Qirg'iz sement. Toza zavoddan. Xo'p. 670 so'm beryapti. 670 so'm kilogram. Dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Dastavkasi o'sha ichidami yo qo'shimcha? O'sha ichida. O'sha 670 so'mni ichida dastavkasi. Shunaqa qilib olib beriladi. Tondan oladigan bo'lsa, dastavkasi ichida. Sandaroq bo'lsa, endi yo'l kirasi beradi. Bizda 500 markali bor. Bular Qo'qonniki yangi zavod bu ham. Ha. Albom tarqalmagan buni, desam deyiladi. 500 markali bu ham 730 so'm bular. 730 so'm. Buni ham dastavkasi ichidan tonna olinsa hamma yo'qdi aka. Albastr nechi pul bo'lyapti? Albastr 11 ming so'm bo'lyapti. Albastr 11 ming so'm mana. Qop 11 ming na buni? Bir qop. Bir qop 11 ming. Ha. Bu ham sement. Buni o'zi yasin sementimiz 600 so'm. 600 so'm. Qo'qonniki bu ham. Qo'qonimiz 640 so'm. Bu Qo'qonsoy markasi 400 ekan-a? Markasi 400. Gap yo'q ekan. Kunjara nechi pul bo'layotgan ekan? Kunjara 4100 so'm. Farg'onaniki. 4800 so'm. Qoplilar 4800 so'm. Bu 4000
Biriz. 4100 so'm. Yaxshi. Menimcha. Assalomu alaykum. Sog' yaxshimi aka, charchamayapsizmi? Sizmisiz aka? Xo'p, kepelanish bo'lib ketgan. Toshkent. Toshkent bu taxta kunjaraga o'xshar ekan aka. Nech pul ekan aka bu? Bu 4800 so'm beradi. Cha yog'li bo'lar ekan bu. 4800 so'mdan. Toshkent kunjara. Kepelar. 60000 so'm beryapti. Muchkalarimiz 85000 so'm beryapti. Muchka. Nusi muchka yo kepemi? Muchka. Nech pul desak? Ularda qopni 85000 so'm beryapti. Qop 85000 so'mdan muchka. Kepela 65000 so'mdan. Xo'p. Tuzlar nech pul bo'layotgan ekan endi mol tuzlar? Tuzlar 9000 so'm. 9000 so'm. Mana shu bir donasi. Bularichi? Bular 900 so'm kilosi. 900 so'mdan kilogrammi. Assalomu alaykum. Xo'p. Polietilen turbalar biz e'tiborimiz markazida. Turbalarimiz narx-navosi. Mana narxlari mana bu yerda turibdi. Nechilik va nech pul? Mana. Ashuni shunday pauzani bosib, qatir ko'rib olasizda, polietilen turbalarni yoki gofralar narxini bemalol bilib olishlaring mumkin. Mana bu gulli rekalar bor ekan, nech pul ekan aka rekalar? Pul tuslar 4000 so'mdan. Patalishni pul tuslar 4000 so'mdan. Xo'p. Mana bu narxlari ham bor ekan, bunisi 4000 so'm, bunisi 5000 so'm. Bu ham 5000 so'm, 5000 so'm, 4000 so'm. Holatiga qarama. Ko'proq olib bersa, yo'lida qilib berilar. Yo'lida qilib berilar, ko'proq olinsa yo'lda qilib berilar ekan. Mana bu nima deydi? Gul deydimi? Dekorativ gullar, ha? Bularning kattalari nech pul? Gullar har xil narxlar bilan turibdi. Ha. Bu xolatiga qarab. Mana bular 11 5,5 ming so'mdan ekan mana bu. Mana 5,5 ming so'mdan. Bunisi 11 ming so'mdan ekan, hurmatli birodarlar. 18500 so'mdan tumalaq gullar mana. Dechapcha o'tib berilsa kerak yo olinsa. Baribir bitta gulni o'zini olmaydi-yu, har xilini oladiki, to'g'rimi? Xo'p, qis yaqinlashyapti mana karnaylarimiz yoki pechkani kandellari nech pul bo'layotgan ekan? Pechkani kandellari kichkinalari 10 ming, ko'p kattalari 15 ming. Kichkina 10 ming, kattasi, demak bu tomonda turgan uzunrog'i 15 ming so'm. Pechkalarimiz qanday bo'layotgan? Buni pechkalar gazga moslashtirilgan ekan. Gazga, metanga, propanga bo'ladi. Metan, propan 125 ming so'm. Xo'p, juda yaxshi. Buni chi o'zimiz chugunli pechka deydimi? Ha, bular 280 ming so'm. O'tindikami? 280 ming so'm ekan. Qarzimga 14 ming. Xo'p, polli taxtalar bu nima? Bu sasnam teraymi? Starapil. Starapil? 4 metrliklar. Starapil 4 metrliklar, rossiyski. Nech pul ekan? 75 ming so'm, 14 ga to'g'ri. Bitta 4 metrli starapil 75 ming so'm, 14 ga to'r. To'ri bu yana bo'lsa kerak ekan. Xo'p. Bular 12 lar. Bular 12 liklar. 12 ga to'ra bu endi. Bular nech pul? Bu ham Rossiyami? Rossiya, hammasi Rossiyski. Rossiya 60 ming so'm. Endi so'rab qo'ygan yaxshi, qancha olsa dechapcha o'tib beriladi. Dastavkalari bor. Dastavkasi bor bepul ichida, ha, juda ham yaxshi. Bular ham starapili. Bular 10 ga to'g'ri. 10 ga to'g'ri 50 ming so'm. 50 ming so'm. To'y paxtalari nech pul bo'layotgan ekan? Kilosi 7 ming so'm. Kilosi 7 ming so'm. Garantal tozasi. Tozasidan, ha. Birinchi sort. Bularimiz nechiga necha ekan endi? Bular 6 metrli 12 ga to'r. 6 metrli 12 ga to'r. Nech pul ekan? 87 ming so'm. 87 ming so'm oxirgi narxi. Endi chepcha o'tib berilishi mumkin, ko'proq olinsa, to'g'rimi? Dastavkasi ichida bor ekan, hurmatli birodarlar. Bunisi nima aka? Bular 14 ga to'g'ri. 14 ga to'r. 115 ming so'm. 115 ming so'm mana shular. 115 ming so'm. Xo'p, bular 60 deb qo'yibmiz, nimasi bu endi aka? Boshqa narsa. Boshqa narsa. O'zlari o'lchayapti, nima qilay? 75 ming so'm. Bu endi politaxta bo'lsa kerak, 18 ga 2 politaxta 75 ming so'm. Bularimiz chi? Bular 14li. 14 li. 2 55 ming so'm narxi. 14 ga 2 mancha 4 metr bo'lsa kerak. 4 metr 50 55 ming so'm. 55 ming so'm. Bunisi bor. Aha, bunisi. 12 liga. Bu qattiq aka. Bu ham Rossiya. Hali qurmayapti-ya. Nima ekan, yangi kelibdi. Xo'p. Buni 43 ming so'm qilib beradi. 43 ming so'm. Buni endi qanaqa buni? Buni 12. 12. 12. Mana 45 ming so'm, 12 ming so'm. 43 ming so'm. Ha,
43 ming so'm ekan. Uzr. 12 santimetr uzunligi mana ko'ryapsizlar. 2 santimetr eni. Uzuni 4 metr mana ko'ryapsizlar. 43 ming so'mdan dastavkasi ichida. Hop. Bular qanaqa ekan? 34 ming so'mdan 10 santimetrga mana 2 santimetr eni. 34 ming so'mdan uzuni 4 metr mana. Rekalari har xil bor. Rekalar. 3300 so'mdan 4,5 minggacha. 3300 so'mdan 4,5 ming so'mgacha bor ekan. O, orqada endi pluntislar, nima deydi? Xo'p. Buni nima deydi ekan? Fanermi bular? Fanerlar necha pul bo'lyapti ekan? 90 ming so'm qilib beryapmiz. 90 ming so'mdan, ha? Nechiga necha bo'lar ekan? 1,5ga 1,5. Ba'zi kishilar hisoblayaptimi, narsalardan ajoyib katta keladi. Ay, 150 deb bo'l, 150 ma'lum bo'ldi. Penaplex nechta bo'lar ekan aka? Penaplex 17 ming endi. Dvaynoylari 35 ming. Dvaynoy degani endi ikkitali, ha? Qalinroq bo'ladi. Bu devordagida. Devordagi bu. Ha, ikkitasi bitta qilingan. Ha. Mana bu ikkovi bitta qilingan ekan, yoshtirilgan. Qoldagi tindaqli. Ha. Bu ham yaxshi. Bularni necha bildingiz? Ikkitaligi 35 ming so'mdan ikkitaligi. Donasi bittaligi 17 ming so'mdan. Bu ham yaxshi. Xo'p, DVP-mi bu, DVP-mi aka nima edi? DVP necha bildan ekan aka? 75 ming so'mdan DVP listlar. Nechiga necha ekan? Rossiyskiy. 172 ga 272 uzuni. Xo'p. Yana davom etamiz. Gipsa kartonlarimiz nechta bo'lar ekan aka? 32 ming so'mdan berilyapti ekan gipsa kartonlar. Mana qurilish qilmoqchi bo'lganlarga. Xo'p, endi kotakuta yana boshqa narxlarda sekin-sekin ko'rib ketamiz. Xo'p. Bularimiz? Bularimiz Shpakilovka. Siz shpakilovkalar nechta bo'lar ekan aka? Bular 14 ming so'm. 14 ming so'mdan. Hammasi? Ha, 14 ming so'mdan tortib 36 minggacha. 36 minggacha. O'sha eng qimmat 36 mingligi qaysi biri endi? Mana bu. Bunlari? Rodband. Bular siz kilaylar bilan shpakilovkaga o'xshagan. 20 mingdan tortib 35 minggacha. Ha. Kafelni, ha? 20 mingdan 35 ming so'mgacha kafelni. Buni nima avtolmaga bu? Yo, bular nima? Saqich bitta bular. Ha. Nechta bo'lar ekan bular? 25 ming so'm. 25 ming so'm. Faqirlanish bir bo'lar ekan aka. Faqir. Faqirlar 14 so'm. Xo'p, oy boltani qaranglar mana. Boltalar nechta bo'lar ekan aka? 35 ming so'm kichkinalari, kattalari. Assalomu alaykum. Kelasiz ham simsiz? Kattalari nechta bo'lar ekan ixtiyor aka? Nimani? Boltalar. Boltalarda 50 ming so'mingiz bor, 35 ming so'm. 50 ming so'm, 35 ming so'm. Xo'p. Dvijoklar sotilyaptimi ularga? Ha, prokatga chiqadi. Prokatga chiqadi. Necha puldan aka? Kuniga. 80 ming so'm bir kuniga. 24 soat, bir sutkaga 80 ming so'm. Setkalar mana ketyapti. 15 mingdan tortib, kichkinasidan tortib 25 minggacha bor. Demak, bunisi 25 ming so'm, kichkinasi 15 ming so'm. Bular haligi devorga, sement pementga? Ha, metraj. Metrajlar necha bo'lar ekan metrajlar? Metrajlar 15 ming. 15 ming so'mdan. Qora qog'ozlar necha pul bo'layapti ekan? 12 ming. 12 ming so'mdan. Endi nechuni? Yarim metrmi? 8 metrda. Yo'q, eni. 50. 50 ya, yarim metrlik. Ha. Juda ham yaxshi. Shifrlar necha pul bo'layapti ekan aka shifr? Assalomu alaykum. 34 ming so'm. 34 ming so'mdan donasi shifrlar bor, yetkazib berishi dastavkasi bor. Dastavkasi bor ichida. Xo'p. Mana temir mahsulotlariga kelyapmiz. Bo'ldi. Xo'p, mana temir mahsulotlarini oldida turibmiz. Turbalar, ugolniklar, profillar, undan tashqari mana armaturalar, simlar va har xil o'lchamdagi turbalar narxlari rasmga olib. Spiskasi bor ekan, rasmga olib. 1.7 stinkalari 1.7 deydi. 1.7 stinkalari 1.7 ekan. Xo'p, mana narxlari agar sizlarga yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, spiskasi shunday qatirib qo'yib, bemalol armaturalar mana 14 begavot 18 ming so'm. 14 bu qalinligi bo'lsa kerak-a? Ha, begavotdir narsalari bu. Ha.
Armatura 18'li, 20'li. Her hali var, en kıymetleri bunlar, orzanları hem var. Oh, ha ha ha. Bunlar şimdi to'xtalgan, mana shunaqa sotiladi yonlar, to'g'rimi? Lekin dastavkasi shuning ichida. Simlarchi 6 li simlar nechib bo'layapti? 6 li simlar kilosini 15 ming qilib beryapti. Xo'p, endi shu azbestur bala qopda aka. Azbestur bala. U darvoza ham sotiladimi aka? Yo, darvoza o'zimizning. Eshik, o'zlaringniki. Turbalar nechib bo'lar ekan bular endi? Turbalarimiz 115 ming so'm 100 ligi. 115 ming so'm 100 li. 100 lik. Metri 115 ming so'm. Yo'q, donasi 4 metr. Dona, donasi 115 ming so'm. 125 ligi bor, 150 ming so'm. 125 ming. 125 ming. 150 lik bu? Ha, ha. 150 lik 125 ming. 160 ming so'm, 155 ming so'm qilib berilyapti. 155 ming qilib berilyapti. 250 lik bor, mana buni. Bunisi 250 lik. Xo'p. Diametri 4 metr deydi. 4 metr uzunligi 330 ming so'm. 330 ming so'm. Ha, 300 ligi bor. Diametri 300 ligi, ha, ha. Ha, bular 480 ming so'm qilib beryapti, 4 metri. 480 ming so'm. 300 ligi uzuni 4 metr 480 ming so'm qilib berilyapti. Ancha narxlari tushib qoldi, xilla. Pasaytirib aytishadi, hurmatli aziz muxlislar. Chet eldagi ishlab yurgan halol non topaman, oilam boqaman deb yurgan yigitlarga salom yo'llaymiz. Tezroq uni quyoshimiz borligida shu qurilishlaringizni oxiriga yetkazib, tomingizni bitkizib olsangiz, biz juda ham xursand bo'lgan bo'lamiz. Bundan nechib bo'lar ekan buni, menki suqib qo'yadigan, ha? Hali beton quyganimdek qilib qo'ysa, ha, keyin hali lesnisa pesnisaga oson bo'ladi. Bochkalar nechib bo'layotgan ekan? Bochkalar 90 ming so'm. 90 ming so'mdan hammasi. Hammasi. U haligi uzun qisqa nimasi yo'q, bir xil standartda bular, ha? Ho, narigi bochkalar qolyapti ekan. Xo'p, akalar mana ko'rib turganlar, tomini yopmoqchi bo'lganlar, qamish ham shatta bor ekan. Dastavkasi sizdan nechib bo'lgan ekan qamishlar? 3,5 ming so'mdan. Qumlar nechib bo'lar ekan? Qopiga mi? 5 ming so'm, labosi 60 ming so'm. Qop, bir qopi 5 ming so'm, labosi 65 ming so'mdan qum. Dastavkasi bilan, dastavkasi ichida. Xo'p, mana bu joyda mana katta, demak, tuvaklar bor ekan, gul tuvaklar nechib bo'lar ekan? Juda ham katta bu gul tuvaklar. 100 ming so'mdan gul tuvaklar. Xo'p. Bu yog'i tarnov tunikalari nechib bo'lar ekan aka? Rangi bori 20 ming so'm, prostoyi 15 ming so'm. Metrimi yo turishimi buni? Metri 20 ming so'mdan. Rangi bor, ya'ni zanglamaydigan unaqa ko'k. Xohlagan svetingizda bor ekan mana, jigarrang yoki bir oq pudravoy svetda, har xil svetda bor ekan. Malushni sveti ham bor. Demak, 20 ming so'mdan rangligi, oddiy prostoyi 15 ming so'mdan. Xo'p, maxsus hozir mana qish yaqinlashib kelyapti, parovoy o'rnataman yoki bo'lmasa ariston qo'yib issiq suv qilaman, tepaga suv qo'yishim kerak tomga, yo bir yo'mkis qilishim kerak deganlarga yo'mkis nechib bo'lar ekan aka? 750 ming so'm. 1 tonnaligi 750 ming so'm. Mana 1 tonnaligi 750 ming so'm. Dastavkasi ichida aka, hamma narsani bitta sizga qulay tomoni dastavkasi ichida ekan. 750 ming so'm 1 tonnali bochkalar. Xo'p, polietilen turbalar narxini ko'rsatganmiz. Endi bizda mana shu o'choq bilan eng qizig'i chorva mahsulotiga qiziqadiganlar 34 ming so'mdan bir xilaf, boshqachasi yo'q-a? Nimani? Nima, shiferda? Shifr 34 ming, 35 ming. 34 ming, 35 ming, ikki xili bor. Xo'p, endi o'choqlar nechib bo'lar ekan aka? Mana mahalladoshlar, o'choq olib qo'yaylik. Mahallalaringda o'choq yo'q bo'lsa olib qo'yinglar yoki o'zingiz xonadoningizga. 380 ming so'mdan. Chorvachilikka qiziqadiganlar, qo'y boqish uchun, qo'chqor boqish uchun mana zo'r imkoniyat mana. Ajoyib chiroyli qilingan oxir. Mana shu yerda bor. Boshqacha razmerlari ham bor aka buni. Keladi, aytilsa olib kelaveraveradi. Tayyorlatib. Nechib bo'lar ekan aka? Mana shu oxirlar nechib bo'lar ekan? Qo'y boqadigan 750 ming so'm. 750 ming so'm mana bir jup qo'y boqish uchun mana chiroyli joy, oshcha narsa sarflamaysiz, bir sindirib yubordi, boshqa qildi demaysiz. Mana shu labo, mana nomerini ko'rsatmasagan o'zini ko'rsatib qo'yamiz, doim xizmatlaringizni yetkazib yuborib beradi. To'y paxtalarida aytdik mana kilogrammi 18 kilogrammligi bor, 20 kilogrammligi bor. Bir kilosi nechib bo'ldi ekan? 7 ming so'm.
7000 so'mdan. Mana naqa kachelalar ham bor ekan. O'sha to'yinda mana. Bu kachelalarni Mazda tomoni hozir qishda bilinmasligi mumkin. Yozdan daq turib, ayo qilasiz. Mana Shabada bizning qishlog'imiz juda bir soya salqin joylarligi uchun mazza qilish mumkin. Nechta bo'lgan aka? O'tirib olish bepuldir. O'tirib ko'rish bepul ekan. O'zi 2 million so'm mana. Hammasi 2 million so'mdanmi aka? Arzonrog'i bormi? 15 million so'm. Xo'p. Juda ham yaxshi. Mana hozir sizlarga mattan turib obzor qilamiz, mana. Yo'lda. Va. Jet g'ijillamas ekan bu. Mazza-ku. G'ijirlash ham yo'q. Qoyil. Buni ishlagan odamning otasiga rahmat. Qoyil. Mazza qil. Mana bu yerga choy poyiz bo'lsa qo'yib olishingiz ham mumkin ekan. 2 million so'mdan. Albatta buni olib yuzga qo'yib qo'ysiz, bir chiroyli bir buyum bo'lib qoladi. 2 million so'mdan g'ijirlash ham yo'q, qizig'i. Xo'p. Mana xonadonda yozgi. Xo'p, bu kichinasi nechta bo'lak ixtiyor aka? 1 million 800 000 so'm. Qolgani 2 million so'mdan. Bular nechta bo'lak aka? Na bu? Bular 1 million 700 000. Hozir buni turishi 1 million 700 a. Bitta stoli, ikkita skameykasi, kattasi bilan 1 million. Ikkita kichkinasi. Ikkita kichkinasi ham bor uning ichida. Ha, demak, ikkita skameykasi, ikkita stuli va bitta stoli 1 million 800 000 so'mdan. Kelib, mana shu yerga bemalol kelib savdoingizni qilib, mana joylar keng. Bu tomonda mana metan bor, metaningizni to'ldirib kelib, mana shu yerda savdo qilib ketishingiz mumkin. Hammaga salom yo'llaymiz. Televizordan kelib olib ketyapti. Xo'p, hammaga salom yo'llaymiz, ayniqsa chet eldagi birodarlarga. Salomat bo'linglar, eson-omon oilangiz bag'riga qaytib kelishingizni so'raymiz. Ko'plab pullar bilan qaytib keling iloyim. Xo'p, bizdan yiroqlashmang. Xonqiz o'z kanalida svetofor muammosi degan videoga kirib turib, bitta layk bosib qo'ysangiz, sizdan juda ham xursand bo'lgan bo'lardik. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, svetofor uchun 30 million xayriya aksiyamizda albatta ishtirok etib qo'yishingizni so'raymiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.